Erkek turmuş ortağını öldürdü. Kaynota kelinini boşidan judo qildi. O'g'il onasini pichoqladi. Oxirgi vaqtlarda ayollar o'limi bilan bog'liq jinoyatlar sodir etilgani haqida ko'p eshityapmiz. Bu kabi xabarlar ijtimoiy tarmoqlarda katta shov-shuv va muhokamalarga sabab bo'ladi. Tarmoq foydalanuvchilari zo'ravonlikka qarshi kurashayotgan senatorlar yoki faollarni harakatsizlikda ayblashadi. Joriy yilning 13-oktyabr kuni 15-oktyabr xalqaro qishloq ayollari kuni munosabati bilan o'tkazilgan forumda so'z olgan Oliy Majlis Senati raisi Tanzila Norboyevaning aytishicha, senatorlar jim o'tirgani yo'q. Ular zo'ravonlikka oid qonunlarga o'zgartish va qo'shimchalar kiritish bo'yicha hujjatlarni tayyorlab, prezidentga kiritmoqchi. Men mana shu masalada bitta mana sizlarga yangilikni aytaman. Men o'zim mana iyun oyida shuni tashabbus qildim. Biz bir guruh senatorlarimiz hozir shuni ustida ishni yakunladik. Bir ikki kundan keyin biz davlat rahbariga axborot bermoqchimiz. Biz zo'ravonlikka oid bo'lgan barcha qonunlarda hozir bir paketini tayyorladik. Qonunlarga o'zgartirish, qo'shimchalar kiritish bo'yicha. Ya'ni jazoni kuchaytirish masalalari ularga ta'rif berish masalalari zo'ravonlik ko'p qonunlarimizda hali ham bo'shliqlar mavjud. Ko'p qonunlarimizda hali liberal munosabatda bor zo'ravonlarga nisbatan. Shuning uchun biz hozir bizi nima deydi jamoatchilik vakillarimiz, jurnalistlarimiz hamma jim o'tiribdi degan fikrda bo'lishlari kerak emas. Bu bo'yicha juda katta hozir ishlar olib borilyapti qonunchilik nuqtai nazaridan. Lekin qonunlar bu 50% har doim bilan aytamiz. 50% ish. Lekin uni amaliyoti hozirgi qonunlarda ham bu bo'yicha kurashga juda ham yaxshigina jazo choralari bor, lekin buni qo'llanilmaydi. Bunga bizi dunyo qarashimiz, eskidan saqlanib qolgan stereotiplar bunga sababda. Biz endi bugun ering bir shapaloq urdi, ertaga hech narsa qilmaydi, yarashib olasan degan dunyo qarash ham bor. Shuning uchun bunaqa narsalarni batamom yo'q qilib, bizi hayotimizga, o'zi umuman O'zbekistonga yarashmaydigan zo'ravonlik holatlarini batamom hayotimizdan chiqarib yuborishimiz kerak. Bironta bir taqdir bizi yonimizda shunchaki o'tib ketish kerak emas. Hammaga biz qarashimiz kerak, hammaga biz e'tibor berishimiz kerak. Shuning uchun mana shu masalalarga ham bizning faol qishloqda yashayotgan opa-singillarimiz e'tibor beradi degan umiddaman. O'zbekistonda ayollarga nisbatan tazyiq zo'ravonlikning oldini olish, zo'ravonlikdan aziyat chekkan ayollarga ko'mak berish maqsadida har qancha gapirilmasin, kurashilmasin. 2022 yilning yanvar-may oylari mobaynida respublika bo'yicha jami 22816 nafar xotin-qizga himoya orderi rasmiylashtirib berilgan. Himoya orderi rasmiylashtirishda 14642 ta holatda tazyiq va zo'ravonlikdan jabrlanganlar, 2868 ta holatda jismoniy yoki yuridik shaxslar, 2909 ta holatda tazyiq yoki zo'ravonlik sodir etish yoxud ularni sodir etishga urinish faktlari vakolatli organlar va tashkilotlar xodimlari tomonidan bevosita aniqlanishi. 2397 ta holatda esa davlat organlaridan va boshqa tashkilotlardan kelib tushgan murojaatlar asos bo'lgan. Tazyiq o'tkazgan yoki zo'ravonlik sodir etgan yoki sodir etishga moyil bo'lgan 55487 nafar shaxsga nisbatan qonunda nazarda tutilgan tegishli cheklovlar belgilangan.